كريستيانو اساسينا. السلام عليكم خامجة، chat kapta qarash. Ovoz eshitilyaptimi? Prezentatsiya ko'rinyaptimi slayd? Hozir boshlaymiz. Bozaroni, yaxshi. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Javohir Abdufattov, eslab qolish bo'yicha trenerman. Bugun balandroq gapirish. Bugun xotiradan maksimal foydalanish nomli bepul webinarimiz o'tadi. Kelinglar, webinar boshlanishidan avval birga qoidalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, hamma joyda bilasizlar, qoidalar bor. Oddiy masalan, noutbukni ishlatish o'ziga yarasha qonun qoidasi bor, telefonni ishlatish o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Bugungi webinarda ham amal qilishlaring kerak bo'lgan bir nechta qonun qoidalar bor. Kelib o'shalar ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi qonunimiz bu diqqat bilan tinglash. Rost shuncha vaqtingizni sarflayapsiz, energiyangizni sarflayapsiz. Yaxshilab eshitib o'tiring. Agar atrofingizdagi odamlar shovqin qilishayotgan bo'lsa, boshqa xonaga chiqib olganingiz ma'qul. Televizorda ovoz baland bo'layotgan bo'lsa, pasaytirib qo'ying yoki boshqa xonaga chiqing. Xullas, diqqat bilan tinglashga harakat qiling. Bu birinchi bizni qonunimiz ekan. Demak, chatga tushunganlar bir qo'yib yuboringlar. İkincisi ise aktif buluş. Aktif buluş ne demek yani bu? O'rganish jarayonida agar siz aktiv qatnashadigan bo'lsangiz, o'rganish ancha osonroq, tezroq bo'ladi. Qanaqasiga aktiv qatnashishingiz mumkin? Bugun biz xotirani kuchaytirishga oid ba'zi bir mashqlarni bajarib ko'ramiz. O'shanda o'zingizni bilimingizni tekshirib ko'rishingiz mumkin. Hech nimadan qo'rqmang. Hamma bitta yangi o'rganyapti. Shunchaki sinab ko'ring. Bu bizni ikkinchi shartimiz ekan. Davayte, chatga ikki qo'yib yuboramiz. İki qo'ysin. Menga aytib turdi. Yaxshi. Uchinchisi. Uchinchisi majburiy emas, hammaga emas. Kim agar ko'proq narsani o'rganaman, ko'proq narsani eslab qolishim kerak desa, daftar bilan ruchka yoki qalam olib kelib olsin, berilayotgan informatsiyani yozib olinglar. Hammaga ham shart emas. Agar hozir yo'q bo'layotgan bo'lsa, bemalol turib olib kelishingiz mumkin. Qonun qoidalar tushuntirib bo'lgunimcha uzr kelib qo'ysangiz kerak. Demak, uchinchi qoidamiz bu yozib olish. Chatga 3 yozib olinglar. To'rtinchisi. Tojni ichib qo'yamiz. To'lgan kosani to'ldirishda umuman iloj yo'q. Men hamma narsani bilaman desangiz, hech nima o'rgana olmaysiz. O'shaning uchun boshingizni tojni yechib qo'ying. Supermen bo'ladigan bo'lsangiz, boshingizni yechib qo'yasiz. Bu bizning 4-chi qoidamiz. Ya'ni miyingizni ochishingiz kerak bo'ladi yangi informatsiyaga. 5-chisi. Inson emotsional. Hammamiz bilamiz, bizda foydali emotsiyalar bor, zararli emotsiyalar bor. Hozir men sizlarga bir nechta zararli emotsiyalarni tanishtirib o'taman. Sizlar mana shu emotsiyalardan trening davomida saqlanishlaring kerak bo'ladi. Birinchisi, men tushunmayapman. E'tibor beringlar, agar kimdir mnemonika darsiga bugun birinchi marta kirib ko'rayotgan bo'lsa, mana shunaqa webinarda avval ko'rmagan bo'lsa yoki mnemonika bilan chuqur tanish bo'lmaydigan bo'lsa, tushunmayapman deyishi bu odatiy holat. Chunki siz bu narsani avval qilib ko'rmagansiz, avval bu narsa bilan shug'ullanmagansiz. Nimanidir tushunmasangiz, savolni kommentariyaga yozishingiz mumkin, men o'qib javob beraman qaysi bo'limlar yakuniga yetgandan keyin. Chatga 5 qo'yib yuboramiz. Erimasdan qo'yinglar tezroq. Keyingisi juda qiyin. Ba'zi bir mashqlar kim uchundir qiyinlik qilishi mumkin. Bu tabiiy holat. Sizda ichki qarshilik paydo bo'lishi mumkin. Bu narsani qilmaslik kerak. Shunda qandaydir g'alati tuyulyapti, qo'lingizdan kelmayapti, eplolmayapsiz degan gaplar bo'lishi tabiiy. E'tibor bering, har doim tepaga chiqish qiyin, pastga tushishga qaraganda. Uyingizda o'tirib, telefon o'ynashingiz, qanaqadir sotsial tarmoqlarga kirishingiz oson. Lekin mana bu webinar ko'rish, kitob o'qish yoki qanaqadir shaxsiy rivojlanishingiz uchun nimadir qilish bu qiyinroq. Sizga nimani naf tegadigan bo'lsa, odatda ozgina qiyinchilikni ortida bo'ladi. O'shaning uchun qiynalyapsizmi, demak siz to'g'ri yo'ldasiz. Chatga 6 qo'yib yuboramiz, tushunganlar. Keyingisi va oxirgi qoidamiz bu juda ham oson ku. Miyingizda shunaqangi fikr paydo bo'ladigan bo'lsa, darhol uni yo'qotishga harakat qilib ko'ring, chunki bu narsa sizni aldab qo'yishi mumkin. Yangi bilimlarni o'zlashtirishingizda sizga qarshilik qilishi mumkin. Quyonni ham sher bil degan maqol bor va bu bizning oxirgi qoidamiz edi. Chatga 7 yozib o'ringlar va biz boshlaymiz. Birinchi tanishib olamiz. Nima uchun men, kimman men, nimaga bunaqa webinar o'tyapman? Mening ismim Javohir Abdufattoh, eslab qolish bo'yicha trenerman. Bir necha yillardan beri dars berib kelyapman. Shu joyda
ustozlarim tanishtirib o'tmoqchi edim. Mana shu darajaga, ja yuqori darajaga ko'tarilmadik, o'sha darajagacha yetishimizga sababchi bo'lgan asosiy odamlar. Davronbek Turdiyev haqida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, eshitmagan bo'lsa yana bir marta eslatib o'taman. Eslab qolish bo'yicha Rossiya rekordchisi 2018-yildagi 3250 ta raqamni eslab qolganlar. Undan tashqari O'zbekiston Minima Sport Federatsiyasi prezidenti Davron akani TT degan treningi bor edi, ya'ni murabbiylar tayyorlash treningi. O'shani birinchi patokini bitiruvchisi bo'laman. Mana bu yerda trening tayyorlashdi, qanaqa qilib treningni strukturalarini tuzishdi, hammasini Davron akadan o'rganganman. I mnemonikadan ham birinchi ustozlarimdan biri Davron aka hisoblanadi. Undan tashqari Shohruh Mirza Rahmonov haqida ko'pchiliklar eshitgan bo'lsalar kerak. Men mnemonikaga oid ko'p bilimlarni, ko'p konsultatsiyani Shohruh akadan olganman. Mani mentorlarimdan bittasi. Kattakon rahmat aytaman shu vaqtgacha, shu darajagacha sabr bilan savollarga javob berib kelayotganiga. Va ko'pchiliklaringiz tanimasalaringiz kerak, Husniddin Ismoilov degan Husniddin akaga ham rahmat aytaman. Nimaga? Udivitelniy uyiga kirib ko'rsalaringiz, Husniddin akaning o'zining chiqishi bor. Odamlarni biletiga qarab, qayerdan qayerga qarab uchishni aytib beradilar. Master of Memory degan bizda shunaqa zvaniya uravim bor. Jahon chempionati, eslab qolish bu jahon chempionatida Master of Memory olgan O'zbekistonning yagona kishi Husniddin aka bo'ladilar. Bizda raqam yodlash, karta yodlash sistemalari bor, o'sha sistemalarimda tuzishga yordam bergan inson shu kishi bo'ladilar. Xo'p, bo'lmasam tanishib olgan bo'lsak, ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Bitta chatga plus qo'yib yuboringlar. Davayte plus qo'yib yuboramiz. Xo'p. Kimdan mashina qoldi? Ozgina mnemonika haqida gapirib o'taman. Mnemonika avval eshitmagan bo'lsangiz, bu fan paydo bo'lganiga ancha yillar bo'lgan. Mnemonika fani orqali siz katta hajmdagi informatsiyani qayta takrorlashlarsiz, osongina o'rganishingiz mumkin. Bu informatsiyaga xorijiy so'zlar yodlash, raqamli ketma-ketlar eslab qolish, turli xil rasmlar, insonlar yuzlarini eslab qolish juda ko'p ma'lumotlar kiradi. Siz biz bilamizki, o'rganishda eng oddiy, eng oson yo'li biz uchun eng qulay bo'lgani bu qayta takrorlash orqali o'rganish. Maktabdan boshlab shu narsa bilan biz shug'ullanib kelamiz. Shuning uchun qanaqadir osonroq narsa bizga ko'rsatiladigan bo'lsa, chuta ishonmaysiz. Nimaga bu narsa maktabga aytishmagan? Lekin bular webinarda o'tishyapti. Shunaqa shubha bo'lib qolishi mumkin sizda. Pareto qonuni bor. Eshitgan bo'lsangiz, 80 ga 20 deydi. Biz odatda 80% energiyani sarflab 20% natija olamiz. Qachonki biz ma'lum bir informatsiyani qayta takrorlab o'rganayotganimiz yoki yodlayotganimizni. Misol keltiraman. Siz yoshligingizda she'r yoki qanaqadir nutqqa chiqqan bo'lishingiz mumkin, sahnaga yoki doskaga chiqqanda. Kechasi bilan she'rni yodlab chiqasizdagi ertasi kuni doskaga chiqib, bolalarni ko'rib, she'ringiz qanaqadir esingizdan chiqib qoladi. Lekin kechasi bilan takrorlab chiqqansiz. Nutq bilan ham xuddi shunday jarayon ko'pchilik bilan sodir bo'ladi. Nutqda yozishadi, takrorlayverishadi, siqqasi chiqib ketgandan keyin sahnaga chiqib gapirishadi. To'g'ri gapirib kelayotgan bo'ladi, kimdir nimadir deb chalg'itadi, uni shu bilan taq stopga tushib qolishadi. Esdan chiqib ketadi nutq. Mana shu narsani 80% energiya sarflab 20% natijada olish deydi. Pareto qonuniga moslaydigan bo'lsak, agar siz mnemonikani biladigan bo'lsangiz, ozgina xabaringiz bo'lgan taqdirda ham nutq hisob qolish yoki xorijiy so'z yodlashda siz 20% energiyani sarflab 80% natijani olishingiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, kelinglar men sizlarga hozir bitta-ikkita holatlarni gapirib beraman. Kimda agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, chatga manda bo'lyapti yoki plus deb yozib yuboringlar. Demak, boshladik. Ko'chada ketyapsiz, bitta odamni ko'rdingiz, yuzi juda ham tanishda sizga. Qaydadir ko'rganman deb rosa o'yladingiz, baribir topolmadingiz, lekin juda ham yuzi tanish. Kimda shunaqa holat bo'lgan? Chatga bitta plus qo'yib yuboringlar yoki manda deb yozib yuboringlar. Yaxshi. Xo'p. Telefon raqam. Mana qarang, telefonda kim bilandir gaplashyapsiz. Telefon nomerini olishingiz kerak. Telefonni gromka qo'yib, telefonni o'ziga, ya'ni ovoz kuchaytirgichga qo'yib, telefonni o'zida yozasizmi yoki kimgadir qog'oz ruchkani izlab yozdirasizmi? Eslab qolishga harakat qilmaysizmi ko'pincha? Bo'ladimi shuna holat? Meningcha ko'p odamda bo'lmasa kerak, chunki bitta telefon raqamini eslab qolish unchalik katta muammo emas. Kimda bo'lsa chatga plus qo'yib yuboramiz. Hop. Kitob o'qiydiganlar ko'p bo'lsa kerak oramiz, chunki webinarga asosan shu kitobga qiziqadigan odamlar, o'zini shaxsiy rivojlanishini xohlaydigan odamlar kirishadi. Kitob o'qiganingizda qanaqadir voqealar algoritm esingizdan chiqib qoladimi? Hech qaysir voqea esingizdan chiqib qolgan yoki o'qigan kitobingizdagi eng zo'r qahramonni oradan kitob tugagandan keyin 1-2-3 oy o'tgandan keyin eslolmaysiz. Ismi nima edi, yana nima edi, shuna holat bo'lib qoladi.
Kimda shunaqa bor? Chatga plus qo'yib yuboramiz. Yaxshi. Ma'lumotlarni tez va oson eslab qolishni xohlarmidingiz? Men ayniqsa abituriyentlik vaqtim juda xohlaganman shu narsani. Esimdan chiqib ketmasa, kamroq takrorlab yodlasam, biron bir narsani qayta-qayta takrorlab yodlab, keyin esingizdan chiqib ketadigan bo'lsa, eng asab buzadigan holat mana shunaqa bo'ladi-da. Bizga odatda informatsiyani qayerdan olishdi, qanchasini yodlashdi, o'rgatishadi, lekin qanaqa qilib eslab qolish kerakligini aytishmaydi. Mana shu katta muammo bo'ladi. Bugun mnemonika orqali mana shu muammolarga yechim topishni boshlaymiz, xudo xolos inshaalloh. Demak, birinchi ko'rib o'tadigan narsamiz bu assotsiatsiya. Kimdir ruchka qalam olib kelib olgan bo'lsa, yozib olishlari mumkin. Assotsiatsiya. Assotsiatsiya nima degan? Assotsiatsiya bu mnemonikani eslab qolishda eng fundamental bilimlardan biri hisoblanadi. Assotsiatsiya bu bog'liqlik degani. Insonda qisqa muddatli, uzoq muddatli xotira bor. Gippokamp degan narsa bor. Gippokamp qisqa muddatli xotiradagi ma'lumotni konvertatsiya qilib uzoq muddatli xotiraga o'tkazadi. E'tibor bering, qisqa muddatli xotirada biz odatda o'rganadigan yangi bilimlarimiz bo'ladi. Fanlar, maktablarda o'qiymiz, ingliz tili o'qiganimizdagi yangi so'zlarimiz va hokazo. Agar qisqa muddatli xotiradagi narsani takrorlamaydigan bo'lsak, tez esimizdan chiqib ketadi. Uzoq muddatli xotira o'zi nomi bilan bu long term memory, ya'ni uzoq muddatda saqlangan narsa. Odatda ular saqlab o'tirishimiz, takrorlab o'tirishimiz kerak bo'lmaydi. Bu qaysidir qarindoshimiz yoki ota-onamiz yuzi bo'lishi mumkin, uyimizga qanday qilib borish bo'lishi mumkin va hokazo shunaqa narsalar. Assotsiatsiya yangi o'rganayotgan ma'lumotingiz bilan eski o'rganayotgan ma'lumotingizni ikkalasini bog'lash deyiladi. Ya'ni siz bir vaqt o'zida yangi narsani tez o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Xohlasanglar, xudoga shukr tekshirib ko'ramiz. Demak, men sizlarga hozir bitta so'z aytaman. Sizlar nimani tasavvur qilishlaringiz kerak bo'ladi. Tayyor bo'lsalaring boshladik. Xo'p, birinchi so'zimiz universitet. Yaxshi, ikkinchisi ona. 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 Uchinchisi uy. Xo'p, kimda mana bu holat bo'ladi? Men universitet degan vaqtim, agar universitetda o'qisangiz, universitetingiz birdan xayolingizga keldi, agar hali abituriyent bo'lsangiz, o'sha kirmoqchi bo'lgan universitetingiz xayolingizga keldi. Yoki men ona degan vaqtim o'zingizni ayangiz yoki o'zingizni onangiz yuzi birdan ko'zingiz oldiga keldi. Uy degan vaqtim esa o'zingizni uyingiz keldi yoki sotmoqchi bo'lgan uyingiz keldi. Kimda shunaqa bo'lgan bo'lsa, chatga bitta plus qilib yuboringlar. Agar sizda unaqa bo'lmagan bo'lsa, hech nima qilmaydi. Yaxshi, davom etamiz. Endi ozgina mashq qilamiz birgalikda. Xo'p, assotsiatsiyani qanaqa qilib sinab ko'rsak bo'ladi. Kelinglar, mana bu ikkita qatorda yozilgan so'zlarni bir-biriga bog'lab chiqamiz. Keyin ularni qaysi so'zning yonidagi qaysi ekanligini topishga harakat qilib ko'ramiz. Bu mashqni birga bajarib ko'ramiz. Faqat bitta narsa, hammamiz birga ishlab ko'raylik. Agar men faqat gapiradigan bo'lsam, siz hech nimani tushunmasligingiz mumkin, katta ehtimol bilan. Birga ishlab ko'ramiz. Men aytib ketaveraman, siz tasavvur qilishga harakat qilib ko'rasiz. Tasavvur qilish jarayonida ko'zingizni yumib oladigan bo'lsangiz, nisbatan osonroq bo'ladi. Hamma uchun ishlamaydi, lekin bu. Kimlar uchundir yaxshiroq ishlaydi. Demak, boshladik. Salat bilan kvadratni bog'lashimiz kerak. Tasavvur qiling, sizga salat olib kelib berishyapti, kvadratik shaklda. Hech shunaqasi ham bo'ladimi? Reinstrof qonuniyati bor. Unga ko'ra bizni tasavvurimiz kulgili, jirkanchli, qo'rqinchli, aqlga sig'dir bo'lmaydigan narsalarni yaxshi eslab qoladi. O'shaning uchun agar nimadir sizga g'alati tuyulayotgan bo'lsa, qo'pol qilayotgan, detski tuyulayotgan bo'lsa, bu tabiiy holat. Mnemonikani fundament mana shu narsa. Eng yaxshi eslab qoluvchi kimlar? Eng yaxshi xotira zo'rlar kimlar? Yosh bolalar. Ularda fantaziyada ramka bo'lmaydi, chegara bo'lmaydi. Bugun o'sha ramkangizni, chegaringizni olib turing, 1 soatga hech nima qilmaydi. Demak, salat nima ekan? Salat kvadratik shaklda ekan, sizga tarelkada olib kelib berishdi. Salat kvadratik shaklda ekan. Prosta tasavvur qiling. Olive salat yaxshi ko'rsangiz, olivani tasavvur qiling. Boshqa nomdagi salat yaxshi ko'rsangiz, boshqa salat tasavvur qiling. Kvadratik shaklda olib kelishibdi-kan, tasavvur qilamiz. Keyingisi. Kosa bilan uyni bog'laymiz. Tasavvur qiling, uyingizga kirdingiz yoki ko'changizda, mahallangizga ketyapsiz, bitta uyni ko'rdingiz, tomi kosadan ekan. Paxta gulli kosa turibdi tomida. Tasavvur qiling. Hech bo'lmasam 3 sekund yoki 5 sekundgacha tasavvuringizni ushlab turing mana shu narsani. Yaxshi, keyingisi. Ferma bilan bekatni bog'laymiz. Fermaga borsangiz katta bekat bor ekan, ostanovka bekat bor ekan.
Tasavvur qiling. Fermada katta bekat bor ekan, vabshe xuddi aeroportdagidek remont qilingan oynalari, bu yerda magazinchasi bor ekan. O'zingiz o'ylayapsiz, bitta logikangizni ishlating-da, qanaqa fermada bunaqa bekat bo'lishi mumkin ekan. Lekin prosta tasavvur qiling hozir. Tasavvur qilamiz. Keyingisi, Nutella degan shirinlik bor, kimdir bilsa kerak. Opa degan so'z bilan bog'laymiz, kelinglar. Nutella bilan opani bog'laymiz. Tasavvur qiling, mana bu yerda Nutella turdi, shokolad, o'zingiz bilgan bironta opangiz kelsa, menga qo'lda bilan yedi. Ozgina jirkanchroq, lekin esingizni zo'r qoladi-da. Bitta qilib ko'ring, bajarib ko'ring. Ve deb o'chirib qo'ymay tag'in. Davayt, bajarib ko'ramiz. Demak, Nutella, Nutella. Nutellani opam ham deb qo'l bilan yedi. Prosta eslab qoling, tamam. Tasavvur qiling, yetadi mana shu narsa. Keyingisi, Albert Einstein bilan Albert Einstein bu yerdagi so'z, bunisi daraxt. Ikkalasini bog'laymiz. Tasavvur qiling, Albert Einstein daraxtga chiqib, mana bu tilini chiqarib tushgan rasmi bor-ku? O'shanaqa qilib rasmga tushyapti. Albert Einstein daraxtda tilini chiqarib rasmga tushyapti. Tasavvur qiling. Zo'r. Gumma bilan oyoq. Gummani oyoqda tepib yurishtirgan. Ozgina qo'polroq bo'lsa ham tasavvur qilishga harakat qiling. Gummani oyoqda tepib yurishtirgan. Yaxshi, gummani oyoqda tepib yurishtirgan. Zo'r. Tasavvur qiling, tasavvur qilmasa ishlamaydi. Test bilan bosh. Test bilan bosh. Test topga berishdi abituriyentlarga, abituriyentlar o'zini testga urib yotibdi-ku boshini. Tasavvur qilib ko'ring, bitta kulgiliroq jarayon chiqadi, yaxshi chiqadi. Yaxshi. Chotki zo'r. Endi bitta rejimni qilib test qaytadan takrorlab chiqamiz. Qaranglar. Salat kvadrat shaklda sizga olib kelib berishdi. Birinchisi, eslaymiz, uy kosa, uy dusta kosa turgandi. Hop. Bekat fermada edi. Hop, fermada katta shikani zo'r bekat bor. Nutellani opa qo'l bilan olib yapti. Albert Einstein daraxtga chiqib rasmga tushyapti. Gumman oyoq bilan tepishdi. Studentlar boshi bilan testni yechishyapti. Yaxshi, eslab qolgan bo'lsangiz zo'r. Endi xotiringizni ozgina bo'lsa tekshirib ko'ramiz. Ketdik. Kvadrat bilan qaysi so'zni bog'lagandik? Chatga yozinglar. Chatga faqat bitta-bitta yozinglar. Hammasini yozib tashlamanglar bir vaqtda. Bitta-bitta men aytaman, o'shanga javobni yozasiz. Ikkinchisini kutib turing. Davayt, kvadrat bilan qaysi so'zni bog'ladik? Salat keldi. Salat, chotki zo'r. Zo'r. Ikkinchisi, uy bilan qaysi so'zni bog'ladik? Uy. Uy bilan qaysi so'zni bog'ladik? Uy. Ko'chada ketayotganingiz, uy dusta nimadir turganda, o'sha nima edi? Slaydga qarab qo'ymang, tam chatga ham qaramang agar esingiz kelmayotgan bo'lsa. Eslash harakat qiling ozgina. Kelmaydi. Yaxshi, kosa. Zo'r. Uchinchisi, bekat. Bekat bilan qaysi so'zni bog'ladik? Bekat bilan qaysi so'zni bog'ladik? Vabshe shikani zo'r bekat bor ekan dedik, oynalari bor, dahshat. Bekat ferma. Zo'r, ferma. Keyingisi, opa degan so'z bilan qaysini bog'ladik? Opa. Qo'liga o'p anday qilib yozgandi. Eslash harakat qilib ko'ring, opa. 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 Yaxshi. Opa bu. Nutella edi-da. Nutella shirinligi edi. Keyingisi daraxt. Daraxtning ustiga kim chiqdi-dan keyin tilini chiqarib rasmga tushyapti. Yozamiz chatga. Daraxtning ustiga kimdir chiqdi-dan keyin rasmga tushyapti. Einstein. Albert Einstein. Zo'r. Oyoq bilan gumma. Oyoq bilan gumma. To'g'ri bilsam. Zo'r. Oxirgisi, bosh bilan qaysi so'z edi? Bosh bilan qaysi so'zni bog'lagandik? Bosh bilan qaysi so'zni bog'lagandik? Test. Zo'r. Dahshat. O'zlaring uchun, men o'zlaringni xotiralang uchun qarsak chalib qo'ysalaring bo'ladi. Bilaman ko'pchilik chalmadi, rosta kamiga chalib qo'ylar o'zlaring uchun zo'r ish bajarlaring ochig'i. Yaxshi. Endi mana shu yodlagan narsangizning asosiy qismiga o'tamiz. Biz hozirlar bilan xorijiy so'zlarni ko'rdik. Eng qizig'i o'zlaring bilmagan holda hozir italyancha so'zlarni yodladilaring. Menimcha ko'pchilik kutmagan-da. Xo'p. Sala degan so'zni mana qaranglar, italyancha so'zlar bitta qatorda turibdi, ikkinchi qatorda o'zbekcha so'zlar turibdi. Sala degan so'zni biz salat bor-ku, salat. O'shanga o'xshatdik. Salat bilan nimani bog'ladik? Endi yozinglarchi bu yoqqa. Salat bilan nimani bog'lagandik? Teskarisi boyiga qilgan amalimiz o'z teskarisi bo'ldi. Salat bilan nimani bog'ladik? Kvadrat.
Da, kvadrat. Demek İtalyançasiga sala degen söz o'zbekchasiga kvadrat degen ekan. Biz sala degen sözü salatga o'xshatdik degan tap buyoqqa bog'lab ketdik tarjimasi bilan. Hozir bitta ko'rib chiqamiz degan tushuntiraman nima qilganimizni. Keyingisi kasa degen söz. Kasaning tarjimasi nima? Biz kosaga o'xshatgandik. Kosa qayerda turgandi? Yozamiz chatga. Yozish aytmang. Telegramga yozyapti, dastal orqaroqda ketib. Bo'laveradi, bor. Gapirib ketaversan, chiqaradi. Razmisa bor o'tsin. Hop, kasa, kasa. Keldi uje. Uy, demak, italyanchasiga kasa degani bu uy ekan. Balki men ochiq italyancha bilmayman. Kecha qaysir shogirdim aytdi, kasa bu kaza deb o'qiladi dedi. Balki kaza o'qilar. Men bilmayman ochiq. Sizlarga qo'shilib o'rganyapman italyanchani. Hop, fermata. Fermatani biz fermaga o'xshatgandik. Fermatan tarjimasi nima bo'lar ekan? Ferma bilan qaysi so'zni bog'ladik? Ferma bilan qaysi so'zni bog'ladik? Yozamiz chatga. Chotki. Fermata bu bekat degan ekan. Sarello. Sarelloni biz Nutelloga o'xshatgandik-a. Demak, Sarelloning tarjimasi nima bo'lar ekan? Nutelloni obi yotgandi, kim yotgandi? Yozamiz chatga javobingizni. Opa, zo'r. Chotki, keyingisi. Albero. Albero degan so'zni biz Albert Einstein qilib o'xshatdik. Albert Einstein qayerdadir rasmga tushayotgandi. O'sha qayerdadir deb topsangiz, Albero so'zi italyanchadan o'zbekchaga tarjima qilingan ma'nosini topasiz. Albero, Albero. Albero nima ekan? Albert Einstein demak, daraxt ustidagi. Chotki. Daraxt. Keyingisi gamba. Gamba, ikkita so'z qoldi. Gamba. Gamba. Gamba nimaga o'xshatdik? Gummaga o'xshatdik. Xo'p, gumma bilan qaysi so'zni bog'laganingiz birga? Oyoq. Zo'r, oyoqda tepishatgan gumman dedik. Keyingi so'zimiz testa. Oxirgisi testa. Test degan so'z bilan boshladik. Abituriyentlar test yetishayotganda nimadir qilib. Davayte. Testa so'zining ma'nosi. Testa, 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 testa. Bosh. Chotki zo'r. Mana endi rostana nimadir qildilaring. Demak, hozir biz sizlar bilan mnemonika orqali xorijiy so'zlarni yodlashni ko'rib chiqdik. Ko'pchilik noto'g'ri tushuncha paydo bo'lganda, mnemonika orqali xorijiy so'z yodlash bu faqat ingliz tili bilan bo'ladi dedi. Istalgan tilingiz bilan, istalgan tilingizdagi so'zlarni mnemonika orqali yodlashingiz mumkin. Biz qilgan ishimiz hozir fonetik assotsiatsiya deyiladi. Eng qizig'i xuddi mana shu bitta narsa e'tibor beringlar, bu usul faqat. Bu usul. So'zni olasiz, so'zni eshitilishiga qarab, uni o'zingiz bilgan bironta so'zga o'xshatasiz. Yangi o'rganayotgan so'zingiz qisqa muddatli xotiraga tushyapti. Masalan, salani misol keltiradigan bo'lsam, sala qisqa muddatli xotiraga tushdi. Bu yerda salat bor. Salat uzoq muddatli xotiringizda. O'shani oldik ikkalasini. Aytilish tomonidan o'xshagani uchun oldik shularni. Bu yerda tarjimasi kvadrat. Keyin ikkalasini bog'lab assotsiatsiya qildik. 3ta qadam amalga oshirildi. Lekin bu hammasi emas. Mana shu usulda obam siz o'zingizga nechtadir so'zni yodlashingiz mumkin bo'ladi. Masalan, qaranglar. Tekshirib olishlaring mumkin o'zlaringni. Menimcha ko'pchilik to'g'ri topdi. Chunki qiynaladigan narsa emasdi. Mana shu usul bilan bir oyda 4200 yodlagan. Biz shogirdimiz bor edi, Uyg'un aka. Bizda Brain Box degan kursimiz bor. O'shanda 2020 yilda 2ta patok bo'ldi. 2021 yil 3-chi patok tugadi. Hozir yaqinda 24 maydan 4-chi patokni qilmoqchimiz. O'sha treningimizda qatnashganlar onlayn treningda 4200 ta ingliz tilidagi so'zlarni bir oyda yodlagan. Undan tashqari 11 sinf qiz bor edi. 2 haftada 2000 ingliz so'z yodlagan Muslima degan qiz. Undan tashqari men offlayn darslar o'taman. Uchimiz sentrimiz bor. Offlayn darslarimizda Sherzod degan shogirdim bor. Topik degan imtihon bor, bilasizlarmi yo'qmi? Koreys tilidan topshirishadi. Bir kunda 300 ta koreys so'z yodlagan. Bir kunda 300 ta koreyscha so'z. Xuddi mana shu usuldan. Faqat bitta farqi bor. Bu oxirmasda xorijiy so'zlarni mana shunaqa usuli bor deganim bilan kimdir olib 1-2 kun ishlatadigan tashlab qo'yadi. Uni tashlab qo'ymasligi uchun davomli ketish uchun u tizimlashtirilgan. E'tibor bering, usul qachonki tizimlashtiriladigan bo'lsa, sizga oxirgacha manfaat berishi mumkin. Agar usul o'zi bo'ladigan bo'lsa, sizda ko'p bunaqa holat bo'lgan. Kitob o'qish bo'yicha qanaqadir usullarni o'rgangansiz, 1 kun qilgansiz, 2 kun qilgansiz, nari borsa 1 hafta qilgansizdan keyin tashlab qo'ygansiz. Bu usulning kuchi. Tizim bo'ladigan bo'lsa, siz bu tizimdan chiqib ketmaslikka harakat qilasiz. U kattaroq narsa bo'ladi. O'shaning uchun xorijiy so'zlar bo'yicha butun boshli tizimni bugun ko'rib chiqa olmaymiz. Masalan, tizimni ichida qancha vaqtda takrorlashingiz, qancha so'zdan boshlab yodlashingiz, umuman so'z yodlab bo'lgandan keyin nima qilishingiz, mana shu narsalar ko'rsatib o'tilgan.
Lekin hozir umuman hammasiga to'xtala olmaymiz. Bizda yana qolgan mavzular bor. Xo'p, hozir davayti chatga bitta plus qo'yib yuboringlar. Bitta plus qo'yib yuboringlar. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Slayd yaxshi ko'rinyaptimi? Aytor, unaqa yaxshimi slayd? Davayti bitta chatga plus qo'yib yuboringlar. Ovoz yaxshi boryaptimi? Slayd yaxshi ko'rinyaptimi? 22 kelishi. Ha, YouTube'ga ham kelishi. Xo'p. Mana bu yerda 10 ta so'z bor. 10 ta so'zni o'zingiz xohlagan usulda ketma-ketligini eslab qoling. Men sizga 2 daqiqa vaqt beraman. Men hali sizga shunaqa metodika o'rgatganim yo'q. Oralaringda mnemonik kursini bitirganlar bor. Ularga qiyinchilik tug'dirmaydi 10 ta so'zni eslab qolish. Agar sizda mabodo o'xshamaydigan bo'lsa, hech xavotir olgan joy yo'q. Men sizga chunki hech nima o'rgatganim yo'q. Siz so'z eslab qolish bo'yicha ketma-ketlik albatta. O'zingizni xotiringizni bir sinab ko'ray. Sizga 2 daqiqa vaqt. Vaqt ketdi. Ketdik, boshladik. So'zlarni eslab qolamiz ketma-ketligini. Yaxshi, demak vaqt bo'ldi. Hozir eslab qolgan so'zlaringizni 1 dan 10 gacha raqam qo'yingan bloknotingizga yozib keting. Agar bironta so'z esingizga kelmaydigan bo'lsa, hech nima qilmaydi. Men slaydni o'zgartirdim. Sizga 1 daqiqa vaqt yozishingiz uchun 1 minut vaqt. To'qqiztasini yozib, bittasi esingizga kelmasa ham eslashga harakat qilib turing. Eslashga harakat qilib turing. Qachonki miyaga, xotiraga ozgina bosim bersangiz, bu ishlashni boshlaydi yaxshiroq. Xo'p, yaxshi. Bitta tekshiraylikdan keyin kimda nechta to'g'ri ekanligini chatga yozib yuboringlar-da. Kim nechta so'zni eslab qolganini bitta chatga yozib yuborsin. Nechta so'zni eslab qolganini bitta chatga yozib yuboraylik, tez-tez. Hop, yozibdi. 8 7 hammasi to'g'ri. 10 ta. Hammasi to'g'rilar. Chotki zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Men o'zi ko'proq so'z olardim, 15 ta, 20 ta, 10 ta so'z ochiq hech nima emas, bilaman. Vaqtimiz yetmaydi. Vaqtimiz yetmaydi. Men sizlarga hozir bitta usulni ko'rsataman. Ko'rib chiqamiz demak. Diqqat bilan qarab turinglar faqat. Xo'p, hikoyalarni yaxshi ko'rasizmi? Hikoyalar yaxshi ko'rasizmi? Keling, mana shu so'zlarni hikoya usulida eslab qolamiz. Insonning xotirasi mana bu algoritmlarda ketma-ketliklarni eslab olishga juda ham yaxshida. Hikoyada bitta joy bor, hikoya ketma-ket davom etgan uchun yaxshi esimizda qoladi. Hozir men sizlarga bitta hikoya aytib beraman. Kulgili, g'alati, nima desam bo'ladi, aqlga sig'dirib bo'lmaydigan, lekin yaxshi esingizda qoladi. Yaxshi ta'sir kuchiga ega. Eng qizig'i, bo'yiga 10 ta so'zni nima yodlaganliklar hali tushunmayapti ko'pchilik. Xo'p. Siz mana bu vodkani oldingiz. Birinchi so'zimiz vodka edi, kim esasa. Vodkani oldingizdan unga geldi soldingiz. Geldi soldingiz. Tasavvur qiling. Hikoyani eshitib turing. Vodkani olib ustiga geldi soldingiz. Qanaqadir aralashma paydo bo'ldi. Bitta odam keladigan lider edi u odam. Lider ekan, mana shunaqa kostyum shunlar kiyib olgan lider odam kelib, aralashmangizni sotib olyapti.
Bitta brilliant beraman men sana aralashmang uchun, menga aralashman ber deyapti. Siz berdingiz, qaytadan keting. Siz votkanchiga keldi soldingiz, qanaqada aralashmas hosil bo'ldi? Bitta lider odam keldi degan uni brilliantga almashdi. Siz brilliantni chopib borib, dollar qilib pulga bermoqchi bo'lsangiz, u oddigina bor ekan. Brilliant emas, bu bor ekan. Parchalanib kum bo'lib ketdi. O'sha vaqtda osmondan ko'mir yog'ishni boshladi. Hikoya g'alati, yaxshiroq eslab qolishingiz uchun. Hikoya shunaqa g'alat tuziladi o'zi. Osmondan ko'mir yog'ishni boshladi. Azon ovozi eshitilgandan keyin ko'mir to'xtadi yog'ishdan. Azon ovozi eshitilgandan keyin ko'mir yog'ishdan to'xtadi. Siz esa kislorodni balonlarda olib, ko'mir boshiga tekkan odamlarga yordam berishga chopdingiz. Kislorodni balonda olib chopdingiz yordam berishga. Qaytadan. Hop nima qildi? Votkaga keldi soldingiz. Aralashmani lider kelib almashmoqchi bo'ldi brilliantga. Brilliant bordan ekan. Shu vaqt ko'mir osmondan yog'ibordi. Keyingi so'zimiz ko'mir edi. Ko'mirdan keyin azon degan so'z edi. Azon ovozi eshitilgandan keyin kislorodni balonda olib odamlarga yordam berishga ketdingiz. O'sha vaqtda osmondan chaqmoq chiqdi degan, mana bu to'r bor-ku. Marvel komiksdagi to'r osmondan tushib keldi. Bizda tasavvur qiling, tamom. To'rda o'ng qo'lda balqa bo'lsa, chap qo'lida Nemo bor-ku, baliqchi. Masxaraboz baliq dedi. O'sha turibdi ekan. Yaxshi. O'sha turibdi ekan, xo'p. Endi hozir mana shu so'zlarni hikoyani eslagan holda bitta qaytadan yozib ko'ring. Keyin kimni nechta eslab oldi? Kimda qanaqa ishladi? Foyda berdimi yoki unchalik emasmi? Bilaman, bundan ham yaxshiroq usullar bor. Loki bor, Nambashev uslubi bor, yana boshqa usullar ko'p. Lekin siz avval hikoyadan boshlaganingiz ma'qulroq. Chunki bular nima desam bo'ladi? Hech kim 1 sinfga kelib turib 4 sinfda o'qib keta olmaydi. O'rtada 1 sinf bor, 2, 3 bor. Ashunaqa boshlanadi. Zinamazindan chiqishingiz kerak bo'ladi. 1-chi zinada turgan oldim 10-chisiga qarab sakrashib aqlga to'g'ri kelgan narsa bo'lmaydi. Bitta chiqiladi. Xo'p, kimda qanaqa natija ko'rsatdi? Hikoya. Hikoyani xayolingizda eslab ko'ring. So'zlarni ketma-ketlik bo'yicha yozing keyin. Xo'p, yaxshi. So'zlarni ko'rdik. Endi nechta so'z eslab qola oldingiz? Chatga yozinglar. Hikoyagacha shuncha edi, hikoyadan keyin shuncha degan ma'noda. Masalan, birinchi safar 10 ta edi, ikkinchi safar ham 10 ta bo'ldi. Yoki birinchi safar 7 ta edi, ikkinchi safar 10 ta bo'ldi. O'shunaqa qilib rezultatlaringizni yozib o'ring chatga bitta. Erinmang, ozgina harakat qilib turing. Webinar degani, trening praktikumlar degani bu o'tirib olib tomosha qilinmaydi. Daftar ruchka odatdan tap-tap-tap yoziladi. Informatsiyani aktiv olishingiz kerak bo'ladi. Passiv oladigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan 70-80% gacha esingizdan chiqib ketadi. 5-ga 8, 6-ga 10. Yaxshi, yaxshi. 1-ga 8, 2-ga 10. Zo'r. Hozir yodlagan 10 ta so'zingiz bu Mendeleyev jadvalidagi 10 ta kimyoviy elementni to'g'ri ketma-ketlikdagi ko'rinishi edi. Biz vodka so'zimiz bor-ku, o'sha vodorodga o'xshatmas edi. Vodka deb eslab qolgan narsangiz bu vodorodga o'xshaydi-da, fonetik assotsiatsiya aytilish tomonidan. Biz gel dedik, to'g'rimi? Bu geli. Undan keyingisi biz lider degan so'zimiz bu liti element edi. Brilliantga o'xshatdik beriliy elementini. Bor. Ko'mirni ichida uglerod bor, o'shani hisobiga biz ko'mir degan so'zni oldik. Siz uglerod deb hisob qilsangiz bo'ladi. Ko'mirni ichida uglerod borligini bilgan holda. Bilmasangiz mana bilib oldingiz. Azon aytilyapti dedik-ku, bu azot edi. Azot. Undan keyin kislorodni balon kislorod, keyin ftor keldi, tor kelganda ftor. Ftorga o'xshatgandek, to'rda qo'lda nima bor edi? Nemo baliqchasi bor edi. O'sha neon element edi. Xo'p, endi siz kimyoni yomon ko'rsangiz ham 10 ta element eslab qoldingiz. Men sizdan 2 haftadan keyin so'rasam ham yoki kimdandir so'rasangiz ham, kimdir sizdan so'rasa ham, qachondir siz ketma-ketligini aytib bera olasiz katta ehtimol bilan. Chunki siz xayolingizda o'zingiz tushunadigan tilda informatsiyani kodladingiz, hikoya qilib eslab qoldingiz. Xo'p, yaxshi. Kim tushundi? Chatga plus qo'yoringlar. Hozir nima qilganimizni kim tushundi? Men tushundim deb yozoringlar. So'zlar umuman boshqacha so'zlarni yodladikdan keyin keyin qarasak, kimichki jablarni yodlab qo'yibmiz. Kim tushundi? Men tushundim deb yozoringlar. Mabodo tushunmagan bo'lsangiz, hech nima qilmaydi.
Muammo emas, tushunmagan bo'lsangiz hech nima qilmaydiz. Zato siz birinchi qadam tashladingiz. Hech nima qilmay tushunmagan bo'lsangiz. Tushunganlar, men tushundim deb yozvoringlar bitta chatga. Hikoya usuli orqali eslab qoladigan bo'lsangiz, informatsiyani eslab qolish tezligi ancha baland bo'ladi. Agar siz minimumga endi kirib kelgan bo'lsangiz, albatta so'zlarni hikoya usulida yodlab ko'ring, chunki bu kelajakdagi minimumgagi qadamlaringizga sezilarli ta'sir qiladi, ijobiy. Yozdim. Xo'p. Yaxshi. Endi biz hozircha ikkita partni ko'rib o'tdik, ikkita qismni. Demak, birinchisi bu xorijiy so'zlar edi. Ikkinchisi hikoya usuli orqali so'zlarni eslab qolish, ya'ni mnemonikada eslab qolish, ma'lumotlar eslab qolish usullari va uchinchisi bu dangasalik. Dangasalikni bugun biz prokrastinatsiya qismini ko'rib o'tamiz. Qaranglar, prokrastinatsiya degani bu ma'lum bir qilishingiz kerak bo'lgan ishni keyinga surib qo'yishingiz. Masalan, bo'lishi mumkin. Dush qabul qilishingiz kerak. Dushni oldiga borasizdagin yoki o'tirib olib, men bugun dush qilmasam-chi, baribir ko'chaga chiqmayman, hech kim bilan ko'rishmayman. Birinchisi. Yana prokrastinatsiyaga misol. Siz o'tiribsiz, dars qilishingiz kerak. Dars qilishingiz kerak. Eng qizig'i, vazifani tugatishingizga sizga 2 hafta muddat berilgan. Voy, 2 hafta boru menda deysizlagin, kunni o'tkazasiz, kunni o'tkazasiz, kunni o'tkazasiz, oxir 1 kun qolganda kechqurun ishingizga kelib qoladi. O'tirasiz, kech bo'lgan, uj men ertalab svejiy kallaga bajaraman deysiz. O'sha topshiriqni ertalab uxlab qolgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan hammada bo'lgan menimcha, ertalab turganingizdan keyin nima bo'ladi? Panikaga tushdi boshlaysiz. Keyin o'zingizni bosasiz, sekingina shoshma. Bu dars ikkinchi pariku, men birinchi pari darsiz boraman-da, o'shani qilib qo'yaman deysiz. Katta ehtimol bilan birinchi pari ham ulgurmaysiz, shu bilan yomon baho olasiz. Keyin o'tirib qasamni ichishni boshlaysiz. Men keyingi safar har doim vazifani avvaldan qilib qo'yaman deb. Lekin ko'p holatda bu narsa o'xshamaydi. Prokrastinatsiya bu odat. Katta ehtimol bilan sizda odat bo'ladi. Kim prokrastinatsiyaga tushundi? Prokrastinatsiya bu ishni keyinga surish. Dangasalikning asosi mana shundan boshlanadi. Siz qilishingiz kerak bo'lgan ishni keyinga qoldirasiz. Ertaga qilaman, indinga qilaman, 15 minutdan keyin qilaman, qornim to'ygandan keyin qilaman, gaplashib bo'lgandan keyin qilaman. Kim tushungan bo'lsa, prokrastinatsiyani bitta chatga yozib qo'yoringlar-da. Yoki men tushundim deb yozoringlar. Menga feedback berib turinglar-da. Ujdan keyin prokrastinatsiyani qanaqa yengishni ko'ramiz. Bo'ladimi sizlarda ham shunaqa holat? Menimcha kuzatilish kerak hamda. Yaxshi zo'r. Ken Newport degan odamni ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Ken Newportni hozir prokrastinatsiyani yengish bo'yicha ECC degan anaqasini ko'rib chiqamiz. Inglizcha texnika bu abbreviatura, ya'ni so'zlarni bosh harflar olingan ECC. Xo'p, qaranglar, birinchisi early, ya'ni erta. Tezroq yakunlang. Tezroq yakunlang degani biron bir ishni boshlab tez tugatib qo'ying degan emas. Uni tezroq boshlangdan tezroq tugating degan. O'ylab o'tirmang. Prefrontal korteks degan narsa bor, mana miyaning peshana qismi deyiladi. O'sha tomoningizni ishlatingdan ishni boshlang. Shunchaki ishga kirishing. Boshqa ish nima qilishingiz shart emas. Ishga kirishing. Hech nimani o'ylab o'tirmang. Birinchisi. Ikkinchisi small, ya'ni bo'laklarga ajratish. Bitta narsa bor, maqsadlarni dekompozitsiyalash deyiladi bu. Siz maqsad qo'yganingizda yillik uni bo'lishingiz kerak qadamlarga. Masalan, 6 oylik, 3 oylik, 1 oylik, 2 oylik, 2 haftalik, 1 haftalik, 1 kunlik, 1 soatlik. Qachonki shunaqa mayda steplarga, qadamlarga bo'ladigan bo'lsangiz, maqsadingiz sal man psixologik inersiya deydi, siljishingiz, natijani ko'zingizga ko'rinishi tezroq bo'ladi. O'shanda boshlagan ishingizni qilmoqchi bo'lgan narsangizni oxirigacha yetkazasiz katta ehtimol bilan. Agar oldingizga katta narsani qo'yib olib, men mana shu narsani qilaman, yorvoraman deydigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan uje 10 ta barmoq tegan odam tiqiladi deydi, 10 ta barmoq og'ziga tiqqan odam. O'shani hisobi og'ziga tirib ketadi deydi. Qo'pol qo'pol maqol bilaman, yaxshi sizda qoladi. Lekin shu hayotda haqiqat mana shunaqa. O'shaning uchun ishlaringizni, vazifalaringizni mayda-mayda qadamlarga ajratib oling. Va uchinchisi esa sum. O'zingizga deadline qo'yib oling, ya'ni tezroq deadlineni qo'ying. Masalan, men mana shu topshiriqni 2 soatda bajarib olaman yoki 1 soatda bajarib olaman. Deadline qo'yadigan bo'lsangiz, Tim Urbanning nazariyasi bor. Insonda ikkita tizim, birinchisi maymunga, ikkinchisini odamga o'xshatadi, endi Darwin ta'limotiga ko'ra, lekin negizida haqiqat bor shu narsani. Ya'ni birinchi tizimingiz tez tizim bo'ladi, intuitsiyaga ishlaydi. Ko'pchilik Davron aka Black Cube'da ham eshitgan bo'lsa, ikkinchi tizim esa sekin tizim bo'ladi. U mantiqqa javob beradi. Agar siz birinchi tizimni ushlamoqchi bo'lsangiz, unga deadline qo'yasiz. Tugash sanasi mana shu topshiriqni shu vaqtda topshiraman degan narsa. Deadline qo'ysangiz, topshiriqingizning yechimi ancha tezroq chiqadi, o'sha narsani tezroq tugatib bo'lasiz. Uchta narsa ekan. Demak, birinchisi tezroq boshlashingiz, ikkinchisi small steps, ya'ni mayda harakatlarga, qadamlarga bo'lishingiz va uchinchisi tezroq unga deadline qo'yib, yakuniga yetkazib qo'yishingiz kerak bo'lar ekan. Prokrastinatsiya haqida juda ham ko'p metodikalar bor, lekin tushunib oling, prokrastinatsiyaning asosi bu
qilmoqchi bo'lgan ishingizga yaxshi tushunmaslik yoki o'sha ishni qilsam men yaxshi natija ololmayman deb mana bu expectancy deydi bu narsani yomon natijani kutishingiz bo'ladi. Hozir IELTS'dan full listening qilishingiz kerak bo'lsa, full listening qilishingiz kerak bo'lsa, kimsa o'sha narsani. Chunki bilasiz, sizning listeningingiz yaxshi emas. Ko'pchilikda writing muammo bo'ladi, writing yozgisi kelmaydi. Chunki yozsa biladi, qiynaladi, yoza olmaydi, o'laydi deb yozib borsa 5-5.5 qo'yib beradi IELTS'chilar. Yoki matematika. Ko'pchilik matematikani yomon ko'rgani uchun borib matematikani dars qilish kelmaydi. Birinchi navbatda o'zingizni sababni aniqlab oling. Nimaga prokrastinatsiya qilyapsiz? Nimasi yoqmayapti? Nimaga asabiylashyapsiz? Lekin bitta narsani tushuning, o'sha natijadan qo'rqib ishni bajarmaydigan bo'lsangiz, siz orqaga qarab ketaverasiz, mana bu skillingiz yomonlashib ketaveradi, sizning qobiliyatingiz o'sha soha bo'yicha. Xo'p, keyingisi motivatsiya va intizom. Mana shu eng qiziq joy bo'lsa kerak. Keling, men sizlarga motivatsiya, intizom haqidagi bitta voqeani gapirib beraman. Bodybuilder kasbi haqida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, fitnesga chiqib trenovka qilishadigan odamlar ko'pchilik havas qiladi. Agar biz odatda motivatsiya izlaydigan bo'lsak, internetdan eng ko'p topiladigan video, menimcha 90% video zalda trenovka qilayotgan, kashka qilayotgan odamlarni haqirib gapirib motivatsiya berayotgani bo'lsa kerak. Real hayotda unaqa bo'lmaydi. Ishoninglar, mana qaranglar, bitta bodybuilderni hayotini olaylik, hayotini olaylik. Umuman muvaffaqiyatli insonlarda muvaffaqiyatga erishishda motivatsiyaning o'rni 1% yoki 0%. 1% yoki 0%. Men sizlarga bu narsani isbotlab berishga harakat qilaman inshaalloh. Mana qaranglar. Zalga kachatsa qilayotgan bodybuilderning hayoti qanaqa bo'ladi? Har kuni kuniga 2 martadan trenovka qilish kerak. Oson narsa emas bu. Zalga chiqib ko'rgan, fitnesga borib ko'rganlar biladi, 2 martadan. 8 marta ovqatlanish kerak bo'ladi. Haftada 6 kun ishlashadi. 6 kun har kuni 2 martadan trenovka qilishadi. Ular ovqat yeyotganda siz bilan biz ovqatni tanlab, ta'miga qarab yeydigan bo'lsak, ular ichidagi proteiniga qarab yeydi. Men ko'zim bilan ko'rgan narsani aytaman. Mana bu tovuq bor-ku, tovuq. O'shani qovurishmar ekan, tuz hech nima solishmar ekan, qaynoq suvga solib, qaynatib, pishirishib, tuz solmasdan yeyishar ekan. U yeyish deyilmar ekan, protein qabul qilyapman deyishar ekan. Men protein qabul qilyapman der ekan. Ya'ni yo'qotilgan oqsillarni mana muskulaturadagi tiklashni shunaqa ovqatlanishar ekan. Ular ovqatni ta'miga qaramaydi, narxiga qaramaydi, restoranga qaramaydi, iloji yo'q, hayot shunaqa. Eng qizig'i 10 yil, o'rtacha 10 yil ishlagan bodybuilder, mana bu IFBB degan o'zini chempionatlari bo'la, bodybuilder chiqib sahnada o'zlarini mana bu tanalarini ko'rsatishadi. 10 yildan keyin o'rtacha bodybuilder bilan bellasha olar ekan, chempion bo'lar ekan emas, bellasha olar ekan. Endi o'zimizga qaranglar. Biz har yili yangi yilda maqsadlar qo'yamiz. Yangi maqsad qo'yamiz. Yaxshi daromad topish, uy qurish, yana nimadir. Lekin albatta o'sha maqsadda orasida sport bilan shug'ullanish, yaxshi sport formaga kirish degan maqsad turadi. Xo'p, biz nima qilamiz? Zalga boramiz. Abonentskiy degan narsa bor zalda. Oylik pul to'laysiz, yillik nima qilasiz? Organizmdan keyin albatta krossovka olish kerak, yangi forma qilish kerak, chunki siz o'sha zalga to'lov qildingiz, motivatsiyaga tutibsiz. YouTube'ga kirdingizdagi hamma mana fitness bilan shug'ullanadiganlar kanallariga podpisatsiya bo'lib, a'zo bo'lib qo'ydingiz. Instagram'ga kirib, fitness modellari kanallariga a'zo bo'lib qo'ydingiz. Lekin ana shu yerda yanglishdingiz. Siz har doim YouTube'da, Instagram'da ko'rayotgan o'sha fitnesschilaringiz kamida 5 yil qora terga botib ishlagan bo'ladi o'sha tanaga, o'sha sport formaga kirish uchun. Kamida 5 yil. Siz bir kun tayyorlanasiz, 2 kun tayyorlanasiz, 1 oy tayyorlanasiz, 2 oy tayyorlanasiz, zalga borasiz. Keyin nima bo'ladi? Qaraysiz, sport formangiz ularnikida emas. Sekin tushdi boshlaysiz, bir kun bormaysiz, 2 kun bormaysiz, 2 hafta bormaysiz, 1 oy bormaysiz, 3 oy bormaysiz, abonentskiy to'laydi. Mana bu 3 oy o'tib ketadi, siz 3 oyingizni zalda o'tkazmagan bo'lasiz lekin. Siz ketasiz. Xato qayerda bu, bilasizmi? Siz videoni ko'rib, do'stingiz zalga borsa, do'stingiz orqasidan ergashib motivatsiyani o'zingizga benzin, motivatsiyani o'zingizga kalit qilib oldingiz. Mana shu eng katta muammo bo'ldi. Motivatsiyani o'zgartiringdagi intizom degan narsani qo'shing. Intizom mo'jiza yarata oladi. Intizom degani bu sizning kayfiyatingiz yaxshimi, yomonmi, motivatsiyaga to'lamisiz, to'lamasmisiz, farqi yo'q. O'zingiz bironta ish sizga yoqyaptimi, yoqmayaptimi, buni ham farqi yo'q. Bajarishingiz kerak bo'lgan narsani tamom bajarasiz. Bu narsani Stephen Covey o'zining kitobida proaktivlik deb ataydi. Ko'pchilik bizda davroniki ham boshqalar ham intizom deb ataydi. Lekin o'sha kitobda proaktivlik deb kelgan. O'zingiz qanaqa nomlab olishni o'zingiz ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Farqi yo'q qanaqa nomlashingizni.
Masalaga bitta misol keltiraman. Insonning har doim tanlovi ikki tomonlama bo'ladi. Birinchisi bajarishi shart bo'lgan ishlar tanlovda, ikkinchisi shunchaki ko'ngli tushadigan ishlar bo'ladi. Bajarishi shart bo'lgan ish sizga yoqsa ham yoqmasa ham bajarasiz. Ko'ngli tushadigan nima qilasiz? Havo bulut bo'lmagan bo'lsa bajarasiz, kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa bajarasiz, kishingizda pulingiz bo'lsa, bu problema bo'lmasa bajarasiz. Endi e'tibor bering. Bajarishi shart bo'lgan narsa sizni intizomni shakllantiradi. Yoqsa ham yoqmasa ham har kun raqamga o'tayapsiz, yoqsa ham yoqmasa ham har kuni ingliz tili bilan shug'ullanyapsiz, yoqsa ham yoqmasa ham chempion bo'lish uchun har kuni chopyapsiz, ertalab turib o'zingizni ishlayapsiz. Bu yerda shunchaki ko'ngilingiz tushadigan ishni bajarganingizdan keyin sizda nima shakllanadi? Motivatsiyaga bo'lgan qaramlik shakllanishni boshlaydi. Siz qaram bo'lib qolasiz. Qo'pol qilib aytganda, hojatxonaga borish uchun ham keyin o'tirasizdan kimdir motivatsion roligini ko'rishni boshlaysiz. Tanlov o'zingizni qo'lingizda. Yo bu tarafdanmisiz yoki bu tarafdanmisiz. Xo'p, kelinglar bitta takrorlab chiqamiz. Sala degan so'zni tarjimasi nima o'zbekchasiga? Chatga yozamiz. Salani biz salatga o'xshatdik. Bitta eslataman, qolganini eslatmayman. O'zlaring yozasizlar. Davayt yozamiz. Sala degan so'zni tarjimasi nima edi? Sala, sala. Aytdik izaydi. Telegramga keldi. Men zadish yaxshi. Sala degani demak kvadrat edi. Chotki zo'r, esingizda qoldi. Xolatsi. Yaxshi. Kasa. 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 Right, kasa. Kasa. Yozamiz kasa tarjimasi. Fermata tarjimasini yozamiz. Fermata. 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 Sarello. Sarello. Yozamiz tarjimasini chatga. Sala demek kvadrat, kasa demek uy, fermata bekat, sarello opa zo'r. Kengisi. Albero. Albero degan so'z tarjimasini yozamiz. Albero. Yaxshi, kengisi. Gamba. Gamba. Oxirgisi testa. Yozamiz tarjimasini chatga. Demek, albero daraxt, gamba oyoq, testa bosh. Kimda hamma so'ri chiqdi? Chatga yozib olinglar, manda deb. Manda, men italyancha ham bilmasam eslab qoldim deb. Kimda to'g'ri chiqdi? Chatga yozinglar. Bu maqtanish emas. Yozib o'ramiz. Yaxshi zo'r. Chotki. Давайте endi boyagi Mendeleyev jadvalidagi 10 ta ximiyaviy elementni yozishga harakat qilib ko'ramiz. Yozamiz, yozamiz, давайте. 10 ta elementni yozishga harakat qilib ko'ramiz. Menimcha 1 minut yetadi, 30 sekund. Yozinglar, keyin chatga yozib olinglar. Menda hammasi to'g'ri chiqdi, menda 9 ta chiqdi, men 8 tasini istoldim, men 7 tasini istoldim deb. Ximiyaviy jadvalni. Birinchisi vodkaga o'xshatgandik. Vodorod edi. Siz vodka deb yozmang, vodorod deb yozing. İkincisi nima edi? Gel edi. Siz geli deb yozing o'shani. 10 ta elementi nomi kelsin, ketma-ketlikdi. Davayt yozib ko'ramiz, keyin nechta chiqqan chatga yozamiz. Yozishda aytasiz. Davayt elementlarni yozamiz. Elementlarni yozamiz, ximik elementlar. Yozsa, yaxshi. Zo'r. Kimdir 6 ta eslagan, kimdir 7 ta, kimdir 8 ta, kimdir 10 ta. Xo'p, malatsi, zo'r. Keyingisi sizlar qaranglar. Ustozimiz bor, Muhammad Ali Ergashev, ko'pchilik tanisa kerak. Bitta zo'r gap gapirib berganda hikoyacha. Siz yaxshi hayot yashashni boshladingiz. Sizga imkoniyatlar berildi. Yaxshi daromad qilyapsiz. Uyingizni bir chekkadan qurdingizdan keyin oilangiz bilan borib o'sha yerda yashadingiz. Besh mahal namozingizni o'qib, ro'zangizni tutib, zakotingizni berib yuribsiz. Vaqti keldi, omonatingizni topshirib qo'ydingiz. Yo'lda hamma ishlarni zo'r qilgansiz, omonatni topshirgansiz. Keyin sizni vafot etganingizdan keyin narigi dunyo do'zaxga otib yuborsa xafa bo'lmang deyishardi. Chunki
sizga imkoniyat, qolganlarga ochilmagan eshiklar ochilganda siz odamlarga yordam berish o'rniga hayotlarini ozgina bo'lsa o'zgartirish o'rniga qochgansiz deganda. O'shaning uchun shunaqa tashlab yuborishlar mumkin deganda. Menga juda kuchli ta'sir qilgan o'sha narsa. Chunki men tuppikka kirib qolgan vaqtimda bir necha yil avval bitta odam men hayotimni o'zgartirib olganda. O'sha odam Davron aka edi. Davron aka tufayli men mnemonika qiziqdim, chempionatga bormoqchi bo'ldim, uchirni sentrlar ochdim, trening o'tish bo'yicha kampaniyani qildim. Bitta odam meni hayotim shu darajada ta'sir qilib o'zgartirib oldi. Keyin men trener bo'laman. Men o'sha vaqtda qiynalib yotgan vaqtim, agar Davron aka ko'rmaganda hali ham qiynalgan bo'lardim deb o'yladim-da, men ham Davron akaga o'xshab trening bo'yicha harakat qildim. Niyat xolis ekan, o'sha odam bilan ko'rishdim, uchrashdim, shogirdi degan nomga sazovor bo'ldim-da. Men qancha yashasam bilmayman, lekin umrim oxirgacha mnemonika bilan shug'ullanmoqchiman. Qanaqa daromad topishimni ham bilmayman, qancha odamga foydam tegishini ham bilmayman. Lekin hozirgacha, xudoga shukr, foydam tegyapti. Bundan keyin ham tegishini xohlayman. Agar istasalaring, xohlasalaring, sizlarga bitta maxsus taklifni aytaman. Xo'p desalaring, ko'rsataman. Agar yo'q, shart emas, shorgacha ham rahmat desalaring yoki prosta kerak emas desalaring, shorda to'xtatsak ham bo'ladi. Shuni chatga yozaveringlar, agar qiziqsalaring ko'ramiz, qiziqmasalaring shuni sovg'a qismi bor bizda oxirida. Bitta sovg'amiz bor sizlarga. Bir nechta. Yaxshi, demak, ko'pchilik qiziqdi. Mnemonika men hayotimni o'zgartirib yuborganda juda katta ta'sir qilgan. Juda ham katta ta'sir qilgan. Bundan tashqari men hozirgacha 300 dan ziyod odamni o'qitgan bo'lsam, onlayn, offlayn ko'rinishda ko'pchilik ijobiy ta'sir qilganda. O'shaning uchun men sizlarga bitta narsani taklif qilmoqchiman. Bizda Brain Box nomli treningimiz bor. 3 ta patok o'tkazilgan, 2020 yilda ikkitasi, 2021 yilda bittasi. Oxirgi sinf fevralda o'tkazib yopdik. Undan keyin uzilish bo'lib qoldi, chunki o'zimiz shahardan uchirni sentr ochdik, boshqa ishlarimiz bo'lib ketdi, onlayn e'tibor qarata olmadik. Hozir mana xudo xolasa may oyini 24-chi sanasidan Brain Box treningimizni 4-chi patogiga start bermoqchimiz. Hozir men sizlarga o'sha treningda o'tiladigan mavzularni bitta ko'rsatib tanishtirib o'taman. Lekin bitta narsani tushuninglar, hay bunisini oxirida gapirib beraman. Xorijiy so'z yotish texnikasi bor. E'tibor bersangiz 986 ming so'm deb qo'yilgan. Bu narx emas, bu qiymati. Ya'ni mana shu texnikani alohida o'rganish qiymati. Sizlar biz o'rgandik xorijiy so'z yodlash desalaring, ozgina adashasizlar. Men yuqorida ham aytdim. U faqat usul. Tizim boshqa narsa. Usul sizga bitta narsa beradigan bo'lsa, tizim bilan siz butun boshqa hamma narsani olishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari notiqlik. Ya'ni onlayn, offlayn auditoriya bilan ishlash, prezentatsiya tuzish, qanaqa sahnada qo'rqmaslik, nutqingizni esingizdan chiqarib qo'ymaslik, mana shular hamma narsasi kursda ichida o'tiladi. Notiqli kursimizda. Uni qiymati 997 ming so'm. Bundan tashqari Loki degan metodikani juda ko'pchiliklaring bilsa kerak, bilmagan odamlarga keltirib o'tishim mumkin. Bu jahon chempionati bor, eslab qolish bo'yicha o'sha jahon chempionlarining hammasi ishlatadigan metodikalar. Hayotingizda qo'llab ko'radigan bo'lsangiz, aqlingizga sig'dira olmaydigan narsalarni ko'rishingiz mumkin. Men 19-18 yoshimda mnemonika o'rgangan bo'lsam, men 18 yil yashamagan ekanman deb o'ylagandim. Men yashamagan ekanman, men o'rganmagan ekanman hislamadim. Universitetga budjet kirgan bo'lsam o'sha yillar. David Allen texnikalari, David Allen texnikalar odatda shaxsiy rivojlanish kabi texnikalar, samorazvitie. Qanaqa bloknot tutishingiz kerak, qanaqa ikkita tizimda submissni ishlatish kerak bo'ladi. Undan tashqari xorijiy so'z yodlashgan buni bitta usullarni qo'llaganmiz, o'shani usullar ichkari kiritilgan. PoA sistemasi raqam yodlash. Kim mnemonika bilan ozgina tanish bo'lsa, tanish bo'lmaganlarga ham aytaman, mnemonikada eng kuchli ikkita metodika bor. Bittasi raqam hisob qilish tizimi. Sizning neyronlaringiz juda ham kuchli qiladi. Ikkinchisi esa Loki metodikasi. Mana shu ikkita metodika miyangizni shu darajada kuchaytiradi, vaqt o'tib bo'yicha sezmay qolasiz. Kitob o'qiydigan odamlar aytishadi, kitob o'qimaydigan, kitob o'qiydigan odamga qara, nima farqi bor, u o'zgarmagan-ku deydi. Tushunishmaydi. Kitob o'qiysiz, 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 kam-kamdan bir kun e'tirib shunday tursangiz geniysizda. O'zingiz bilmay qolasiz. Mana shunaqa sistemamiz bor. Undan tashqari, tug'ilgan kun esimizdan chiqib qolishi mumkin, tarixiy sanalarni eslab qolish, o'shalarga alohida sistema o'rgatiladi. Kreativlik. Michael Mikalko degan odamni kreativlik bo'yicha tavsiyalari bor, o'shalarni ko'rib chiqamiz. Qanaqa qilib inson ko'proq kreativ bo'lishi kerak?
Alohida trening ichidagi narsalar. Default sistema, default mood network degan tizim bor. Ong va miya haqida gapiriladi. O'sha default sistemasidagi narsani ko'rib o'tamiz. Bizda ong emas, bir vaqt o'zi multitask bir nechta ishni qila olmaydi. Qarang, siz ikkita qo'lingizda birdan pul sana olmaysiz. Ham gapirib ham yana nimadir qila olmaysiz katta ehtimol. Men qo'shiq eshitib kitob o'qiyman deydiganlar, yaxshimi sizlar? Baribir effektiv deb pas bo'ladi, o'zlaringa bilasizlar. A miya esa bir vaqtda o'zida e'tibor bering. Ham ko'radi, men ko'zingiz ko'rib turibdi. Meni tanam, pozam turibdi, oqib ketmayapti, nimadir bo'lmayapti, yuragim urayapti, o'pkam nafas olayapti. Bir vaqtda o'zi butun boshli tanani ishlatyapti. Mana shuncha kuchga siz oddiy hayotdagi mana ongli maqsadlaringizni joylab qo'ydingiz. Mana shu treningdagi eng katta oladigan narsaning bittasi default sistemasi deb hisoblayman. Default sistemasi haqida dunyo bo'yicha yagona yozilgan kitob Daromi Turdiyevniki, ustozimniki. O'sha kitobni trening formatida o'tamiz, xudo xolasa. Undan tashqari default sistemasiga bog'liq bo'lgan tushlarni boshqarish mavzusi, ko'pchiligimiz eshitgan Mendeleyev jadvalni tushda ko'rgan deb. Mana shu narsa ham shu default sistemasiga bog'liq va matn hisob qolish. Umuman qiymat mana shu darajada shunday olib kelyapti. Endi men sizlarga bitta narsa aytay. Biznes turlari bor. B2B deyishadi. Masalan, business to business. B2C, C2C. Ko'pchiligimiz o'sha bizneslarda eshitganmiz. Men sizlarga yangi bitta turni aytmoqchiman. Bu H2H. Yangi emas, anchadan beri bor. Bizda unchalik ishlatilmaydi. H2H degani bu human to human degani. Men treningimda, hamma treningda harakat qilaman, odamlarga taklif qilganimdan ko'ra ko'proqini berishdi. Odamlarga taklif qilganimdan ko'ra ko'proqini berishdi. Chunki ularning puli boshqa narsasi emas, eng asosiy joyi bu roziligida. Mana shu roziligini olish bu katta narsa. Xo'p, qaranglar, mana shu qiymatlarni hisoblab chiqsalaring, 7 million 283 ming so'm bo'lar ekan. 7 million 283 ming so'm bo'ladi. Endi chatga yozishlaring shart emas, javob berishlaring shart emas. O'zlaringa savol beringlar, o'zlaring uchun. Agar mana shu metodikalar o'rganib, hayotingizga qanchadir ta'sir qilsangiz, xotiringizni o'zgartirishingizga mana shu pul arziydimi o'zingiz rivojlanishingiz uchun? 7 million 283 ming so'm. Chatga yozib o'tirmang, menga arziydi, menga arzimaydi, kimgadir yoqadi, kimdir xohlaydi, kimdir xohlamaydi. Hammaning 5 ta barmoq bir xil emas. Men sizlarga 7 million 283 ming so'm kurs taklif qilmayman, buni o'zlaringiz bilasizlar. Birinchidan bu kursni narxi bebaho. Ikkinchidan bunaqa katta summani O'zbekiston bozori ko'tarmaydi. Men sizlarga 357 ming so'm qilib taklif qilishim kerak. Lekin ma'no qilmadim. 357 ming 4-chi patogimizni eng arzon qilmoqchimiz. Hali unaqa summada eshitmagansiz, Brainbox'i bironta patog unaqa arzon bo'lmagan. 357 ming so'mdan ham arzonroq qilib berishimiz mumkin sizlarga. Faqat sizlar uchun 299 ming so'm. Brainbox kursimiz 15 kun davom etadi. 15 kun har kuni bo'ladi Zoom platformasi. Kechqurun bo'ladi, soat 20:00 dan 21:30 yoki 22:00 gacha. Agar internet tezligingiz yaxshi bo'lsa, darslarga o'z vaqtida qatnasha olsangiz, 15 kun ichida men sizga katta ehtimol bilan ayta olaman, juda zo'r texnikalar, juda zo'r narsalarni olishingiz mumkin. Men sizga bu narsani mo'jiza demayman. Men bu oydan kelgan dahshat narsa, zo'r bo'lib kuchayib, mana devorlardan o'tib ketib, uchib ketasiz demayman. Men sizga ikkita narsa va'da beraman. Dangasaligingizni yo'qotib, intizomli bo'lishingiz mumkin. Mana shu minimum kursim tugadi. Agar siz 24 soat ichida ro'yxatdan o'tadigan bo'lsangiz, 24 soat ichida, ya'ni ertaga shu vaqtgacha sizga kurs narxini 245 ming so'm qilib skidka qilib berishadi. 245 ming so'm. Kurs haqida agar qiziqadigan bo'lsalaring, 24-chi maydan boshlab start oladi kursimiz, 15 kun davom etadi, kechqurun bo'ladi. Mabodo darsga kira olmayman deb qo'rqadigan bo'lsangiz, mana bunaqa Zoom platformasi o'tamiz, video zapisi. Xuddi hozir mana bu jonli efirdagidek video zapis bo'lib, kanalga tashlab qo'yiladi. Kafolat keladigan bo'lsa, menga birovni norozi bo'lib bergan 1 so'm puli kerak emas. Bizda shunaqa narsa, uydagilar bu yoshligimiz o'rgatgan 1 so'm pullari kerak emas. Kursni o'qib, 15 kunda ham tugatib, sertifikatingizni ham olib ketib, keyin menga qarab, chuta qanaqadir bir natija ola olmayapman desangiz, metodikani ishlatib ko'rib, ishlatmasdan emas, metodikalarni ishlatib ko'rib ola olmayman desangiz, sizni pulingizni 100% qaytarib beramiz. 50%ini ham qaytarmaymiz, boshqa narsa emas, 100% pulingizni shunday qaytarib beramiz, agar men o'rgangan narsamga rozi emasman desangiz. Lekin mendan olgan bilimingizni ishlatib ko'rmasangiz, men bilimimga rozi emasman. I men bu bepul seminardagi ham, webinardagi ham. Bugun o'rgangan narsangizni hozir men bu YouTube kanalimiz Javhir Abdufatov deb yozsangiz chiqadi, YouTube'da kanalimiz bor. O'sha yerda Brainbox'ning avvalgi patoklarini bitiruvchilari bor, ikkinchi Telegram'da feedback degan kanalga kirsalaring, o'sha yerda bitiruvchilar fikrlari bor. YouTube kanalda ham bir ko'rib tekshirib chiqsalaring mumkin o'zlaring uchun. Ro'yxatdan o'tishim mana bu raqamga yoki
Adırbayev ichkasiga murojaat qilasizlar, Sardor aka sizlar bilan gaplashadi, bizning arxitolog. Endi qaranglar, 15 kun davomida kursni bitirganingizdan keyin sertifikat olasiz. Sertifikat qo'pol qilmaydi, kursdan esdalik bo'lishi mumkin. Endi bitta jarayonga e'tibor beringlar. Mobodo kursga ro'yxatdan o'tib, biz so'ragan vazifalar vaqtida topshirilmasaning o'sha sertifikat berilmaydi. Hozir 15 ta grant olganmiz. U grant olish ancha avvalroq bo'lgan, ko'pchilikning xabari yo'q. 15 ta grantdagilar bilan har birtasini suhbat qilib o'tkazdim. Sizlar bilan menimcha vaqt yetmasa kerak, chunki bilasizlar, ish ko'p, vaqt kam. Xo'p. Men bitta narsa bilan tugatmoqchi edim, keyin sovg'a beramiz sizlarga. Shu bilan tugaydi. Bugun o'rgangan hamma narsangizni mana shu yerda nima o'rgangan bo'lsangiz, boringdan kamida 3 ta odamga o'rgatib qo'ying. Birinchidan faqatgina bilimni bersangiz, u ko'payadi-da. Boshqa hech nimani bersangiz, ko'paymaydi. Faqat bilimni bersangiz, ko'payadi. Va keyin o'zingiz yaxshi eslab qolasiz. Uchinchidan esa odamlarga ham nafis tegadi, foyda tegadi. Men sizga o'rgatib savob olayotgan bo'lsam, inshaalloh, siz boshqalarga o'rgatib savob olib berasiz menga. O'zingizga ham olasiz. Shunaqangi zo'r jarayonda bu. Nelson Delisiga minimalist bor, u alpinist bo'lgan. Nelson Delis minimalikaga kirib kelishiga bitta achinarli bitta hodisa sababchi bo'lgan. Buvisi bo'ladi uni. Alzheimer degan kasallik bor, ya'ni xotirani yo'qolishi, sekin-sekin xotira yo'qolib, atrofdagi odamlar tanimaydi, bajarish kerak bo'lgan ishlar bajara olmaydi, mana harakatdan unutiladi. Nelson buvisini yoniga borsa tanimaydi. Tasavvur qilinglar, yo'q, buvisi tanimayapti kim ekanligini. Alzheimer shunaqa kasallik bo'lgan. Mana shu narsani ko'rgandan keyin Nelson Delis men dedi bunaqa kasallikka uchramayman degan maqsadda mnemonika bilan shug'ullanadi. Endi sizlarga bitta savolda xotirangizdan foydalanishingiz uchun, miyangizni chiniqtirishingiz uchun atrofingizda kimdir shunaqa kasal bo'lib sizga namuna bo'lib berishmi? Chatga yozishdan avval o'ylab ko'ring. Rostdan ham shunaqa narsa bo'lishyaptimi sizga namuna bo'lib? Balki hozirdan boshlarsiz. Men sizga eshitib ko'rsatib qo'ya olaman, lekin o'qira olmayman. Qanaqa sohada ishlayotganingiz farqi yo'q, siz nima o'quvchimisiz, talabamisiz, abituriyentmisiz, hamma sohada miyadan foydalanadi. Sizda A tochkangiz bu yerda turgan bo'lsa, sizda B tochkangiz bor. Qayerdadir sizda yulduzingiz, sizda maqsadingiz. O'sha yerga borishingiz uchun mana shunchagina masofa kerak. Bundan ko'p emas. Bu mana bitta quloqingiz zo'r tursa miyangiz. Mana shu miyangizdan samarali foydalanadigan bo'lsangiz, siz o'sha maqsadingizga ham yetasiz, boshqa narsalarni ham o'rga kirishingiz mumkin bo'ladi. Matrix filmini ko'rgan bo'lsangiz, kinoda Morpheus degan odam ko'k bilan qizil tabletka beradi Neo'ga. Sen ko'kni tanlaydigan bo'lsang, avvalgi hayotingga qaytib oldingda yashaysan. Qizil tabletkani tanlaydigan bo'lsang esa, sen umringni bilmagan haqiqatlarni, yangi sarguzashtlarni ko'rishing mumkin bo'ladi. Hayoting boshqachasiga o'zgaradi. Men sizlarga hozir qizil tabletkani taklif qilyapman va ko'kni ham. Hayotingizni qanaqa o'zgartirish o'zingizning qo'lingizda. Demak, seminar ishtirokchilariga bizning sovg'amiz bor. Birinchisi bu, birinchisi oxirgisi. Yoki skidkalardan tashqari, demak, pomodorani ko'pchilik bilsa kerak, pomidor texnikasini. O'shani taymeri bor. Play Marketda pullik, 1 dollar 80 sent ekan. O'shani Abdufatov Strings Telegram kanaliga tashab qo'yamiz. Bemol op yuklab pomidor metodikasidan foydalanishingiz mumkin. Mobodo pomidor metodikasini bilmaydigan bo'lsangiz, bu 25 minut ishlab 5 minut dam olish. Podrobniy informatsiya kerak bo'lsa YouTube'ga yozib, o'zbekcha videolar ham juda ham ko'p, ko'rib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Taymerni ishlatib ko'ring, kimlargadir tashab bering. Foydasi sekin bo'lsa juda ham xursand bo'lamiz. Endi eng ko'p so'ralgan bitta savolga men javob berib o'tib ketaman. Bitta ham juda ham ko'p, ya'ni trening davomida ko'p berishadigan savollar. Birinchisi, oyiga 4000 tadan ko'p so'z yodlash tezligiga qachon chiqaman? Odatda birinchi oy men har kuni 20 tadan yodlayman deyman, ya'ni maksimalist bo'lmasa minimalizmni yoqib, small steps bor edi, kichkina qadamlar orqali 20 tadan yodlaysiz. O'rtacha 3-chi oyda chiqishingiz mumkin. Agar siz yaxshiroq tez o'rganuvchi bo'lsangiz, buncha vaqt ketmaydi. Brainbox qanday tarzda olib boriladi? Men yuqorida ham aytdim, Brainbox 4.0 treningimiz onlayn amalga oshiriladi. 15 kun davom etadi. 20:00 kechqurun 20:00 dan 21:30 yoki 22:00 gacha davom etadi. Shunda ham vaqtni guruhga qarab kelishimiz mumkin bo'ladi. Zoom platformasi bo'lib o'tadi. Internet kachasiz normal bo'lishi kerak. Wi-Fi mi, tam Zoomga kirishda muammo bo'lmasligi kerak o'zingizda. Biz Zoomni texnik tomondan ta'minlab bera olmaymiz sizga. Bu narsani o'zingiz bo'yningizga olishingiz kerak bo'ladi. Dars vaqti qachon bo'ladi? Kechqurungi vaqtda.
Trening necha kun davom etadi? Trening 15 kun davom etadi. Brainbox trening 15 kun bo'ladi. Har kuni dars bo'ladi. Har kuni dars bo'ladi degani bu har kuni mamuncha vazifa olasiz degani emas. Biz ko'proq amaliyotga ham urg'u berganmiz, nazariyaga ham urg'u berganmiz. Biz bitta narsani tushundingizda, ko'p vazifa berganingizda qilib kelishmaydi. Mana shu yerda, mana shu yerda o'zi jarayonda agar ishlaydigan bo'lsak, natijaga erishishimiz mumkin bo'ladi. Lekin vazifalar bo'ladi, oldin ogohlantirib qo'yay. Xorijiy so'z yodlash usulida Xitoy tilini o'rganishga yordam beradimi? Xitoy, Yapon, Koreys, Arab, umuman mana bu latinski alifbedan tashqari boshqa tillarni ham bemalol o'rgansangiz bo'ladi. Brainbox treningida qatnashishim uchun xotiram yaxshi bo'lishi kerakmi? O'zingizga bog'liq. Kim qo'ygan bu savol? Xotiringiz yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham o'zingiz bir sinab ko'rishingiz kerak. Xotiram zo'r deydigan odam 5 minutda 200-300 ta raqam hisob qila olmaydi, ishoninglar. Buni faqat xotirasini shug'ullantirgan minimalistlar qila oladi. Xotiringiz yomon bo'lsa qatnashing, yaxshi bo'lsa ham qatnashing. Trening necha soat davom etadi? 1,5 soatdan 2-2,5 soatgacha. Ba'zi darslar 1 soat degan bo'lishi mumkin. Mavzuga qaraladi. Brainbox trening uchun yosh chegaralanganmi? Da, yosh chegaralangan Brainbox trening uchun 16 yoshdan yuqorilar olinadi. Mabodo agar 15 yoshda bo'lsangiz, yo men bo'lay meni bugungi webinarni tushungan bo'lsangiz, qatnashib ko'rishingiz mumkin. Agar bugungi webinarni ham tushunishga qiynalgan bo'lsangiz, menimcha ozgina yoshda anaqa bor. O'shani ham hisobga olasiz. Xo'p. Hozir 21:06 bo'lgan bo'lsa, 5:10 sen mama bula şekilde çünkü Telegram'dan diskasyon kurdu gözet ve sorular okumuyoruz. 5 dakika. Hayır, fakat YouTube'dakiler okumuyoruz. YouTube'dakiler 5 dakika savol beriler, fakat bitti iltimosum var ya da ben bir de cevap verilgen savollar vermeyle uzların kızıktırken ben bu slide'da kemegen savolları verselerin uzların geyen koyanlar geyen manfaatli bulardı. Demek 5 dakika savol cevaplarımız. Ben bir de Instagram, Telegram, sosyal setlerim bu. Karakadır savoluz bulabiliyemizde. Menge müracaat kılışız mümkün. Mnemonika boyunca. Eğer kurs boyunca bulabiliyemizde, registrasiya sardar okey bilen. Ben bilenmez. Mnemonika gayet nemadır çünkü mediyemizde, ben bacan ödülü yordan verişim mümkün. Fakat sosyal setke kub kirmeyim ben. O şan hesap koyuluyorlar. Birden cevap yazmazsam, hafa bu, bu uçurup, yürümeyle. Şuna halat kubu gendi. Hop, YouTube'dakiler. Kimde savol bulsa, davet et. 5 dakika. Kopmaz fakat. Çünkü vaxt çekerilen gen, uzarı gen bilasılar. Notebook'ta manye bir koysin. Asr ko'zgusi. Assalomu alaykum, alaykum salom. Shu kursga offline qatnashsa ham bo'ladimi? Da, bo'ladi. Samarqandga kela olsangiz, agar Samarqandli bo'lsangiz, qatnashsangiz bo'ladi. Sardor bilan bog'lanasiz, mana bitta nomer tushuntirib beradi. Ozgina so'z yodlash sistemasini tushuntira olasizmi? Voy, juda katta narsa. Boyagidek so'zlarni oling, aytilish tomonidan nimagadir o'xshaydi. 5000 words in a month degan kitob bor. O'shani bir qidirib ko'ring, u yerda faqat usul bor lekin. Tushuning, usul, hozir sistemani tushuntiradigan bo'lsam men chala tushuntirib qo'ysam, siz ishlata olmasangiz, ertaga metodika ishlamaydi ekan degan gap bo'ladi-da. Men tushuntirishdan qo'rqmayman, просто vaqt ko'p ketib qolishi mumkin, noto'g'ri tushunsangiz, u noto'g'ri rezultatga olib qo'yishi mumkin-da. Qadar qo'ysangiz, xo'p keting. Men 1C bo'yicha dasturchilik o'rganyapman edim, guruhdoshlarim asosan rus ustozi ham russa bo'l, xo'p. Mnemonika orqali fizika formulasini qanday yodlash mumkin, oldindan rahmat. Formula yodlash, men bunaqa qog'ozchalar bo'ladi, o'shanaqaga yozib yodlaysiz. Mnemonikadan xabaringiz bo'lsa, bo'lim meni 4-5 oy shug'ullangan bo'lsangiz, assotsiatsiya qila olasiz. Agar umuman bilmasangiz, qog'ozchaga yozib alohida-alohida yodlaganingiz yaxshi. Kitobda yodlagandan yaxshiroq tomoni buni, kitobga qarasangiz, ko'p yozuv bo'ladi. Kurpatov degan odam tajribasi bo'lganda, xorijiy so'zlarni listga berib yodlatib ko'rgan, i kartochkaga berib yodlatib ko'rgan. Kartochkaga bersa, listga yodlatgandan ko'ra 70%gacha samaradorlik baland bo'lgan. Qog'ozchaga yodlasangiz, bitta qarashda bitta obyektni ko'rasiz. Kitob qarasangiz, yozuvlar ko'p bo'ladi. Formulani qog'ozchaga yozib yodlang. Fizikada nima, ko'p so'z chiqmasa kerak, 200-300 ta chiqar formula to'g'risida. Bolalar xorijiy so'z 4000, 5000, 6000, 7000 ta karta chaqib yodlashadi. Formula uncha 4000, 5000 ta chiqmasa kerak. O'shanaqa yodlaganingiz foydaliroq. Agar mnemonikani xabaringiz bo'lmasa. Xo'p, boshlash tomon trening pullikmi? Hozir kirib ish deyapman. Elyor aka Ro'ziyev, da, pullik. 15 kun davom etadi, 24 soatda ro'yxatda bo'lsangiz 245 ming. Agar keyinroq bo'lsa 299 ming pullik.
Söz yodlaganingizda so'zlarimni uzoq vaqtda xotiramga tushadimi? So'zlarimiz uzoq vaqtdagi xotiraga tushadimi? Tak. Bu unaqa jarayon bo'lmaydi. Ortada word checking deydigan narsalar bor. Söz yodlagan so'zingiz takrorlash bo'ladi. U necha kunda bo'ladi, qanaqa bo'ladi, uni ko'rib chiqamiz. Birdaniga uzoq muddatli xotiraga tushmaydi. Lekin bitta narsa, bir hafta o'tgandan keyin ham boyiga italyancha so'zlarni ko'rsangiz, esga olasiz. Katta ehtimol bilan esga olasiz. Siz yodlab qolishga professional darajaga qancha chiqqansiz? 2 yildan o'tyapti. Mnemonika bilan shug'ullanayotganimda. 2 yildan o'tyapti. Gap vaqtda ham emas, gap tayyorlanish sifatingizga bog'liq bo'ladi. Men harakat qilaman, bir kun ham qoldirmasdan raqam hisob qilishga, bir kun ham qoldirmasdan spoken numbers degan narsa bor, o'shalar qilishga. O'zim bittikda qilgan ishlarim bor. Mana niyatim bor, xudo xolos dekabr oyida jahon chempionatiga borish. Hozir eng katta xohishim, niyatim mana shu narsa. Jahon chempionatiga borsam bo'ldi deb o'tiribman. Katta ehtimol bilan chempion bo'la olmasman, lekin men borishim kerak. O'sha yerdagi atmosferani ko'rmasam bo'lmaydimi? Xo'p, assalomu alaykum. Treningingizda Davronbek Turiy ustozingizni treningidan qanday farqi bor? Assalomu alaykum, va alaykum salom. Davron aka treningidan qarayman. Davron aka supermiyasida mana bu o'qiganman. Ikkisida, beshida, offlineida adashmasam 3-4 tasi o'qiganman. Offlinelarda ham o'qiganman, onlinelarda ham o'qiganman. Farqi mana shundaki, bizda TTda o'tirgan narsalar bor. Masalan, notiqlik degan narsa bor, vokal o'shalar bor. I Black Cube'ning bitta qismi bor. Undan tashqari, mana Sharof Mirza Rahmonovdan, Husniddin Ismoilovdan o'rgangan narsalarim bor mnemonika bo'yicha. Tushuninglar-da, bitta narsani ingliz tiliga har xil o'qituvchiga boradigan bo'lsangiz ham bir xil mavzu bo'ladi asosan. Insightlar sal boshqacharoq bo'ladi. Davron akani boshdan o'tkazgan narsa umuman boshqacha, meniki umuman boshqacha. Men Davron akada etaplardan yurmaganman, yurmagan bo'lishi mumkin. Yoki men ko'rgan narsam Davron aka qanday? Katta farqi bo'lmas, balki kim uchundir katta farqi bo'lar. Menimcha mnemonikani tushunadigan odam uchun farq bo'lsa kerak. Agar mnemonikani endi kirib kelgan odam bo'ladigan bo'lsa, menimcha farq sezmaydi. Chunki bitta detallik narsalarda chempionatga tayyorlanish qaysi sistemadan yaxshiroq bo'ladi? POEmi, PEmi yoki Millenniummi yoki Penmi, Majorni qanaqa yodlash va hokazo. O'sha yerlarida ozgina insightlar bo'lmasa, o'sha narsa. Ikkinchidan, darslarimiz faqat jonli bo'ladi, video tarzida dars bo'lmaydi o'sha joyda. Yana bilmadim, kursni bitirib chiqqanlar bor, so'rab ko'rishingiz mumkin. Kanalda ham bormi yo'qmi, menimcha bilmadim. Bo'lish kerak guruhda ham. Davron aka supermiyasi ham o'qishgan, bu yoqda ham o'qishgan. O'shalardan so'rasangiz, menimcha xolisroq javob berishadi. Raqam yodlash 304 esa kurs oxirida chiqamanmi? Firdavs Imatullayev, Firdavs aka 304 esa men bilmadim, oxirida chiqasizmi, boshda chiqasizmi? Hozir qancha yodlayotganingizga bog'liq, katta ehtimol bilan ikki bitta narsaga e'tibor bering. Raqam yodlash 400 esaga chiqish bilmadim, necha yil ketadi. Ko'p vaqt oladi. 2 oyda, 6 oyda, katta ehtimol bilan 1 yilda chiqasiz, hech qachon garantiya beraman 400 esaga. O'zingizga bog'liq. Kuniga 4 soat shug'ullanyapsizmi raqam yodlash bilan? Yo'q bo'lsa, men to'g'ri javob beraman. Sistemangiz qanaqa? Qancha vaqtdan beri o'sha sistemani ishlatyapsiz? Sistemangizni qancha darajada taniysiz? Men 86 degan bo'lsam, obrazingizni rangigacha tasavvur qila olasizmi, yo'qmi? Tormoz bo'lib qolmaysizmi? Lokatsiyaga qo'yish tezligingiz qanaqa? Men u narsalarni bilmayman hozir. U qancha vaqtda chiqsangiz, o'sha narsalarga bog'liq. Assalomu alaykum. Adreslaringiz qayerda to'lovni naq usulda qilmoqchi edim? 328 98 98 88 telefon qiling. Agar Samarqandda bo'lsangiz, sharoitingiz bo'lsa offlinega qatnashing. Kim Samarqandda bo'layotgan bo'lsa, iloji bo'lsa offlinega qatnashinglar. Offlinimiz 2 oy bo'ladi. Mashq qilish uchun ko'p vaqtimiz bo'ladi bizni. Onlaynda asosan darslar o'tiladi, yangi mavzu bo'ladi, u yerda mashq qilamiz, lekin offlinda mashq jarayoni ko'proq davom etadi. Trenirovkada farq bor faqat. Offline bilan onlaynda trenirovkasida farq bor. Mavzular bir xil. Onlaynda nisbatan kamroq trenirovka qiladigan bo'lsak, offlinda ko'p trenirovka ko'p vaqt ajratamiz. Hammasi uchun katta rahmat. Qanday ro'yxatni o'tamiz? Slaydda telefon nomer, Telegram link turibdi. O'sha yerdan ro'yxatga o'tishingiz mumkin. Xo'p, hammaga kattakon rahmat. Rahmat. Xo'p, nimadir yangi narsa o'rgangan bo'lsangiz, men xursandman. O'rgangan narsangizni kimgadir o'rgatib qo'yadigan bo'lsangiz ham xursandman. Maslahatim o'rgating, chunki ertaga ertalab tursangiz, o'sha esingizdan chiqib ketgan bo'lishi mumkin qanchadir qismi. Uydagilaringizga o'rgatib qo'ying hech bo'lmasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yana ko'rishguncha. Xayr, hammaga kattakon rahmat.